Assalomu alaykum. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda 2023-yilda 9839 ta yo'l transport hodisasi sodir etilib, 2282 nafar fuqaro halok bo'lgan. Ularning 263 nafari bolalar. Ta'kidlash kerak, bunday noxush hodisalar nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda eng og'ir muammolardan biriga aylangan. Birlashgan Millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda har yili 1 milliondan ortiq odam avtoavariyadan halok bo'lyapti. Bu har 24 soniyada bir kishi halok bo'ldi degani. Xo'sh, avtoavariyalarga nimalar sabab bo'lyapti? Mutaxassislarning fikriga ko'ra, harakatlanish tezligini tartibga solish orqali yo'llardagi o'lim va jarohatlar sonini qisqartirishga erishish mumkin. Optimal tezlik insonlar hayotini saqlab qoladigan muhim omil. Mazkur talk show'imiz xavfsizlik va barqarorlik yo'lida O'zbekiston shaharlarida harakatlanish uchun optimal tezlik. Bu boradagi real vaziyat va navbatdagi ustuvor vazifalar tahliliga boshlanadi. Studiyamizga soha mutasaddilari, parlament vakili, mutaxassis ekspert taklif etilgan tanishtirib o'taman. Farhod Ashmatov, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, Milliy tiklanish demokrat partiyasi fraksiyasi a'zosi. Azizxon Murodov, Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamentining yo'l harakati xavfsizligi xizmati axborot xizmati boshlig'i. Rustambek Asqarov, Toshkent viloyat Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i. Qahramon Xudoybergenov, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i. Shuningdek, Anvar Nazarov, Toshkent davlat transport universiteti yo'l harakatini tashkil etish kafedrasi mudiri, texnika fanlari doktori, professor. Xush kelibsizlar muhtaram ishtirokchilar. Rahmat. Mavzu juda ham dolzarb. Mana ko'rsatuvimiz avvalda e'lon qilingandek, mana shu harakatlanish bilan bog'liq tezlik haqida, mana avtoavariyalar haqida so'z yuritayapmiz. Ba'zi bir raqamlarni aytdik, odamni jumbishga keltiradi. Albatta, bunday holatlar o'z-o'zidan bo'lmayapti. Buni sabablari o'z navbatida shu tezlik bilan bog'liq ekanligi yuqorida ta'kidlaganimizdek, mutaxassislar, ekspertlarni xulosalarida qayta-qayta ta'kidlanyapti. Dastlab avval mana shu avtotransport vositalarini harakatlanishini belgilab beruvchi optimal tezlik tushunchasiga alohida e'tibor qaratsak. Optimal tezlik nima o'zi? U qanday belgilanadi? Xalqaro standartlar bormi bu tezlikni belgilab turadigan optimal tezlikni? Dastavval mana shu tushunchaga batafsil ma'lumot bersak, izoh bersak. Marhamat. Harakatlanish tezligi bu yo'l sharoiti, haydovchining psixofiziologik holati, uning ko'nikmalari, qanchalik darajada uning tajribaga ega ekanligi hamda transport vositasining tortish dinamikasi, tormozlanish dinamikasi kabi bir qator omillar asosida shakllanadi. Harakat tezligini standart holatda demak shakllantirish uchun, ya'ni ularga cheklovlar qo'yish masalasida O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati qoidalarida demak cheklovlar o'rnatilgan. Ya'ni bu aholi yashash joylarida 70 km/soat tezlik, Toshkent shahri, Nukus shahri, viloyatlar hamda tuman markazlarida 60 km/soat tezlikdan oshmaydigan tezlik belgilab berilgan, hamda demak shahar aholi yashaydigan joylardan tashqarida demak maksimal tezlik 100 km/soat tezlikdan oshmasligi kerak yengil avtomobillar uchun hamda keyin yuk avtomobillar, avtobuslar uchun yana demak o'sha darajali cheklovlar o'rnatilgan. Bu degan so'z demak bu cheklovlar masalan aholi yashaydigan joylarda 60 yoki 70 km/soat tezlikda harakatlanadigan bo'lsak, bizga to'liq xavfsizlik ta'minlanadi deganligi emas. Yo'l harakati qoidalarida belgilab qo'yilganligidek, demak harakatlanish tezligini haydovchi mana shu umumiy cheklovlardan oshmagan holatda, yo'l sharoitidan, yo'l transport vaziyatidan kelib chiqqan holatda mustaqil ravishda belgilaydi. Tezliklarni belgilash omillari birinchi navbatda o'sha yillar davomida bu transport vositasining o'sib borishi bilan bog'liq, aholini ya'ni o'sib yil davomida o'sib borilishi hududlari hamda yo'l infratuzilmasini bevosita yaxshilanishi yoki yo'l infratuzilmasini hozirgi kundagi standart talablardan kelib chiqqan holatlarda belgilab boriladi. Yo'lni ahvoliga bog'liq. Xuddi shunday, chunki baribir me'yorda belgilangan biz aytaylik 60 km bo'ladigan bo'lsa yo'llarimiz aytaylik avariya holatda kelib chiqadigan bo'lsa u tezlikda bevosita amalga oshirishda imkoni yo'q bo'lmaydi. Bevosita mezon sifatida bo'ladigan narsa bu yo'llarni infratuzilmasini yaxshilanish bilan bog'liq jarayonda. To'g'ri, bu borada masalada bugungi kunda me'yor huquq hujjatlar, prezident qarorlari kerak bo'lsa qonun loyihalari ishlab chiqilyapti. Qonunchilik palatasida, qonunchilik palatasi bevosita bilan bog'liq bo'lgan yaqinda mana eng katta bo'lgan bu yo'l harakati to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Ya'ni muhtaram prezidentimiz tomonidan imzolandi. Mana shu qonun bevosita bugungi kundagi o'sha yo'l transport hodisalarini oldini olish bilan bog'liq bo'lgan jarayondagi faoliyatni bevosita tatbiq qilinadi. Ya'ni yo'llarni ta'mirlanishi, yo'llarni tashkil qilinishi, ularni doimiy saqlanishi, ular bilan bog'liq bo'lgan huquq hujjatlarni qay darajada yuritilishi bilan bog'liq bo'lgan masalalarni tatbiq qilinadi. O'zbekiston Respublikasida tezlikni belgilashda e'tibor beriladigan talablar bu aholi yashash joylarini
yo'lga yaqinligi, ta'lim muassasalarini, bolalar, ayniqsa bolalar harakatlanishi ko'p bo'lgan joylarda, ya'ni tezlik pasaytiriladi. Bundan tashqari, xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan, aholi yashash joyidan tashqari bo'lgan joylarimizda tezlik balandlashtiriladi. Yoki bo'lmasam oddiy misol, yo'lda qurilish bo'layotgan bo'lsa, shu yerga ma'lum, ya'ni qaror talablari asosida tezlikni cheklash belgilari o'rnatiladi. Bunda yana ahamiyat berishimiz kerakki, demak, aholini zichligi, transport vositasining jadalligi va yo'lda aynan piyodalarning harakatini ko'p va kamligiga e'tibor bergan holda transport vositalarining harakat tezligi viloyat hokimi, tuman hokimlarining qarorlari asosida pasaytirish va ko'tarilishi mumkin bo'ladi. Real vaziyatga boqsak, mana mamlakatimizda mana shu yo'l transport hodisalari bilan bog'liq noxush voqealarni qancha foizi tezlik bilan bog'liq? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz va yuqorida ham raqamlarda aytib o'tdik. Bu yerda bitta bo'lsa ham yo'l transport hodisasi sodir etildimi, bu bizlar uchun fojia. Endi deylik, tezlik bilan bog'liq qancha foizi tezlik bilan bog'liq deb aytyapsiz? Tezlik bilan bog'liq misol uchun 50% ham tezlik bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Sababi har bitta inson yo'lga chiqdimi, transport vositasi o'sha shaharlar ichida 60 km/soat tezlikda belgilanganmi, o'sha tezlikda harakatlanish kerak. Aholi yashaydigan punktlarda shaharlardan tashqarida 70 km va boshqa hududlarda aholi yashamaydigan hududlarda 100 km/soat etib belgilangan, demak o'sha tezlikda harakatlanish shart. Yo'l harakati qoidalarida belgilab qo'yilgan. Bu qonun bilan, qaror bilan tasdiqlab qo'yilgan. Ko'pchiligimiz ham bilamiz, tez harakatlanadigan bo'lsa, transport vositasini qancha tez yuqori tezlikda harakatlanaversa, shuncha odamni ko'ziga yo'l torayib boraveradi va ko'rish masofasi qisqarib boradi va oldida biron bir xavf chiqib qoladigan bo'lsa, uni transport vositasini to'xtatib qolish imkoniyati juda ham past bo'ladi. Shuning uchun bizlar 70 km/soatdan 60 km/soatga tushirganimizni sababi ham shu, hukumat tomonidan qaror qabul qilindi va 70 km/soatdan 60 km/soatga tushirdi. Bularning barchasi o'sha yo'l transport hodisasini oldini olish, tan jarohati va o'lim bilan bog'liq holatlarni oldini olishga qaratilgan. Bu bosqichma-bosqich sekin-astalik bilan o'zining ijobiy natijasini berib kelyapti. O'sha tezlik bilan bog'liq yo'l transport hodisalarimiz sekin-astalik bilan kamayishiga erishib kelinyapti. Dunyo amaliyotida deyarli Germaniyadan tashqari barcha mamlakatlarda yuqori tezlik cheklangan. Germaniya yagona davlat, u mamlakatda yuqori tezlik cheklanmagan, lekin ular ham mana shu yo'l sharoitidan kelib chiqqan holatda, o'zlarini yo'l harakati qoidalariga rioya qilgan holatda tezlikni mustaqil ravishda haydovchi tanlaydi. Chunki ilgari Germaniyada ham cheklangan edi tezlik, keyinchalik demak o'sha yuqori tezlik cheklanishi olib tashlangan. Lekin bu degan so'z Germaniyada demak juda ham katta tezlikda harakatlanadi degan gap emas. U yerdagi haydovchilik madaniyati yoki huquqiy madaniyati yuqori darajadaligi sababli, masalan, qiyosiy tahlil qiladigan bo'lsa, Germaniyadagi yo'l transport hodisalarining og'irlik darajasi boshqa mamlakatlarga nisbatan ancha past. Ya'ni tezlik u yerda demak u mamlakatda ham juda yuqori darajada bo'lmaydi. Boshqa davlatlarda deyarli hammasida yuqori tezlik cheklangan. Demak, qaysidir mamlakatlarda bu chegara 50 km/soat tezlik, qaysidir davlatlarda 60 km/soat tezlik qilib cheklangan. Lekin mana shu cheklangan tezlikka mos ravishda yo'llarda harakatlanish boshqarishning texnik vositalari hisoblanadi. Bizani avtomobil yo'llarimizda ham barcha harakatlanish uchun demak qo'llaniladigan texnik vositalarimiz 60 km/soat tezlikka demak hisob qilingan. Bu demak haydovchini qabul qilib olishi hamda uni o'z vaqtida demak unga nisbatan chora ko'ra olishiga demak imkoniyat yaratish nuqtai nazaridan. Chunki inson organizmi 1 sekundda 16 bit informatsiya qabul qilish imkoniyatiga ega, undan oshiq informatsiyani qabul qila olmaydi. Hamda demak 0.8 sekundda haydovchi demak mana shu ko'rilayotgan xavfga nisbatan reaksiya qilinishi kerak yoki to'xtash yoki uni aylanib o'tish choralarini ko'rish kerak. Mana shu nuqtai nazardan demak bu albatta har bitta mamlakatni o'zini tezlik cheklovidan kelib chiqqan holat demak bular hisoblab chiqiladi. Svetofor obyekti qanchada o'rnatilish kerak, qancha balandlikda o'rnatilish kerak, uni demak o'lchamlari qanaqa bo'lishi kerak yoki yo'l belgilarining o'lchamlari qanaqa bo'lishi kerak, yo'l belgi chiziqlarining o'lchamlari qanaqa bo'lishi kerak. Bular hammasi tezlikka mos ravishda hisoblab chiqiladi va yo'llarda qo'llaniladi. Anvar aka juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Bu yerda hamma davlatniki har xil deb ta'kidlab o'tdi. Bizlarda ham misol uchun mana tezlikni tushirishimiz nima uchun deb gapimizni boshida boshladik. Hamma fikrlar bildirildi. Misol uchun aholi sonini o'sib borishi, transport sonini o'sib borishi, yo'llarda ahvoli hammasi inobatga olib turib, o'sha tezlik tushirib borilyapti va bunda misol uchun 60 km/soatga turildi. Bu yerda o'sha o'lim bilan bog'liq holatni yana qaytaryapman, kamaytirish. Agar misol uchun 70 km/soatda tezlikda kelib harakatlanib keladigan transport vositasi o'sha oldidan chiqqan qolgan xavflik, xavfni yoki to'siqni ko'rib tormoz tizimini bosadi, bu sirpani borishi bor.
tormoz tizimi bosganda o'sha misol uchun ko'rdi, ko'rgandan keyin miyaga xabar beryapti, undan keyin oyoqqa xabar berib turib, bu tormozni bosish orasida 2 soniya vaqt ketadi. Transport vositasi 1 soniyada 19 metr harakatlanadi. 30-40 metrgacha o'zi harakatlanib boryapti. Shuning uchun misol uchun agar 60 ga tushirildiki, o'shanda ko'rganda agar 60 tezlikda harakatlanib o'sha vaqtida 2 soniyani ichida tormoz tizimini bosadigan bo'lsa, transport vositasi 30-32 km/soat tezlikda borib uriladi. Demak, o'sha to'siqqa borib urilganda yoki biron bir piyodaga borib urilaydigan bo'lsa, piyoda yengil tan jarohati oladi. Yuqori tezlikdagi urilaydigan bo'lsa, og'ir tan jarohati oladi. U misol uchun bir umrga nogiron bo'lib qolishi mumkin yoki bevaqt hayotdan ko'z yumishi mumkin. Shuning uchun 60 km/soat etib belgilangan tezlik. Muhtaram ishtirokchilar, tezlikni chegaralovchi yo'l qoida belgilari qo'yiladi. Endi bilish kerak-ku, haydovchi boshqarib ketayotganda nechta tezlikda yurish kerakligini-da. Tartib qanday masalan? Bu jarayon qoniqarlimi masalan? Bu masalada muammo yo'qmi? Xabaringiz bor, mana 2022-yilda muhtaram prezidentimiz bu sohada, ya'ni bevosita yo'l harakati xavfsizligi sohasida tarixiy yig'ilish o'tkazsak bo'lmaydi. O'sha yig'ilishda ko'rsatib berdiki, joylarda bugungi kunda yo'l belgilarimiz deyarli eski. Qo'yilmagan joylar ham bor dedi. Mana shu holatdan kelib chiqib, mana 2022-yilda o'zida mana shu yo'l harakatini faoliyatini tartibga solish bo'yicha 5 ta prezident qaror qabul qilingan, 8 ta vazirlar mahkamasi qaror qabul qilgan. Eng asosiy masala mana hozirgi kunda joylarda ekspluatatsiya markazlari bo'ladi. Ya'ni bevosita o'sha yo'l belgilarini qo'yish bilan bog'liq shug'ullanadigan hokimiyatlar tarkibidagi. Muhtaram prezidentimizda 190-yil qarordan kelib chiqib, bu ekspluatatsiya markazlari to'liq yo'l harakat xavfsizligi xizmatiga o'tkazib berilishi sajadori bilan. Va bugungi kunda hozirgi kunda mana shu jarayonda yo'l belgilarini, zamonaviy yo'l belgilarini qo'yish, joylarda bevosita o'sha harakat tezligini chekiruvchi yo'l belgilarini qo'yish, tezlikdagi chegaralarni o'sha belgilash bilan bog'liq bo'lgan yo'l belgilarini qo'yib kelinyapti. Markazlarda, hududlarda bu jarayon ketyapti. Bevosita yo'l belgilarini yangilash tizimi yoki bo'lmasam o'sha markazlarga, tuman markazlariga, shahar markazlariga kirish joylariga yo'l belgilarining yangilanishi albatta bu yo'l transport hodisasini oldini olishga o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatib boryapti. Hozirgi kun bilamiz, yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan doimiy ravishda ko'riklar amalga oshiriladi. Ko'riklar davomida, ya'ni belgilangan tezlik me'yorlariga amal qiluvchi, ya'ni belgilar yetishmovchilik bo'lsa, ular joyida bartaraf etiladi. Hozirgi kunda aynan haydovchilarimiz amal qilishlari uchun 522, 523, 524, ya'ni aholi yashash joyini bildiruvchi, aholi yashash joyidan tashqari bo'lgan hududlarni bildiruvchi yo'l belgilarimiz to'liq o'rnatilgan. Viloyatlar, Toshkent shahri bo'ylab ham, Toshkent shahriga kirish qismlarida aynan Toshkent shahriga kirish ekanligini bildiruvchi yo'l belgilari mavjud. Ya'ni bilamizki, qonunchiligimizda shaharlarda harakat tezligi 60, shaharga kirganligini bildiruvchi yo'l belgilari hamma joylarga o'rnatilgan. Bundan tashqari, fuqarolar tomonidan ko'p savol bo'ladi. Ya'ni tuman markazlarida ham harakat tezligi 60 etib belgilangan. Aynan Toshkent viloyatida haydovchilikka qulaylik yaratish maqsadida, ya'ni aholi yashash joyini bildiruvchi joylarga tuman markazi bo'ladigan bo'lsa, shu belgining tagiga tuman markazligini bildiruvchi yozuvlar o'rnatilgan bo'lib, bunda haydovchilarimiz aynan shu joylarda harakat tezligini 60 km/soat tezlik etib belgilasa bo'ladi. Farhod aka, mana ko'rishingiz mumkin, Toshkent shahrining o'zida 4 oyda, demak, yangi yo'l belgilar 1600 dan oshiq yangi yo'l belgilar o'rnatilgan, 200 dan oshiq yo'l belgilar almashtirilgan va 300 dan oshiq yo'l belgilari qayta tiklangan. Ko'plab ishlar amalga oshirilmoqdagi harakat xavfsizligi borasida, yo'l infratuzilmasi yaxshiligi borasida siz ko'rsatdingiz avval ham gaplashayotganda, nima uchun mana yo'l transport vositalari kamayotgan bo'lsa ham sodir etilmoqda. Bizda yo'l transport sodir etilishiga sabab Toshkent shahri misol qilsak, Toshkent shahrida bevosita deyarli yo'l transport vositasi 60% piyodalar bilan bog'liq bo'lmoqda. Piyodalarni yana shu yo'ldan yugurib chiqib olishi yoki haydovchilarni avtomashina boshqarish jarayonida tartibga solingan, tartib solinmagan joylardan yo'l belgisi bor, yo'l chiziqlari bor joylardan piyodalar o'tib olishmoqda. Bizda ayrim holatlarda haydovchilarga tajriba yetishmayapti. 4-5 yillik haydovchilar ham avtomashina boshqarish jarayonida chaqilib qolishmoqda, telefonga chaqilishmoqda yoki men chorrahaga yaqinlashgan vaqtlarda men o'taman deb mana shu svetofor bilas yashil yonib o'tish jarayonida, yashildan sariq qizilga yonib o'tish jarayonida chorrahaga kirib borishadi yoki ayrim holatlarda svetofor chirog'ini mana shu qizil chiroqdan qizilni ko'rib turib to'liq yashilga o'tmasdan qadar kirib kelishmoqdaki, o'z navbatda ayrim holatlarda poytaxtimizda chorrahalarda ko'rmoqdamizki, yo'l chiziqlari bor, yorug' svetoforlar bor joylarda ana shu noxush holatlarni sababini ko'rishimiz mumkinki, ayrim holatlarda Yevropa bilan taqqoslaymiz, Yevropadan ko'p andoza olmoqdamiz, o'rganmoqdamiz. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilmoqda harakat xavfsizligi sohasiga. Bizdagi holatga haydovchilarimizga yoki piyodalarimizga ayrim holatlardagi yetarli madaniyat yetishmasligi oqibatida ana shunday ko'ngilsiz noxush holatlarni ko'rmoqdamiz. Bizda hozirgi kunda bog'chadan, maktabdan, avtomaktablarda mas'ul xodimlar tomonidan harakat xavfsizligi borasida, yo'l madaniyati borasida tushuntirmoqdamiz. Lekin o'zingiz bir mana ishxonadan kelayotgan, ketayotgan vaqtda bir nazar soling. Chorrahaga yaqinlashdi svetoforni qizil chirog'i.
atrof qarasiz, ayrim insonlarimizni uyali telefonga chaqirish holatlari kundan-kun ko'paymoqda. Avtomashina boshqa jarayon deyoki, ayrim holatlarda shu bir-biriga yetayotgan avtomashinani ko'rib qolamiz. Navbatchilik qismi xabariga ko'ra voqea joyida gaplashganimizda nima bo'ldi desi, telefonga chaqirib qoldim yoki qaramabman deb ijtimoiy tarmoqlarga chaqirib qo'shmoqda. Nima uchun xorijda avtomashinada old haydovchi yoniga o'rniqda yo'lovchisi, orqa yo'lovchilari xavfsiz hammasi kamar taqib yurish kerak. Bizda qachonki kimdir ularga gapirgandan so'ng yoki haydovchi aytganini taqib olish kerak. Har bir insonda madaniyat bo'lish kerak. Yo'lovchi bo'ladimi, piyoda bo'ladimi, haydovchi bo'ladimi? Bizda hozirgi paytdagi mana shu borasida ko'plab ishlar amalga oshirmoqda, lekin bu kam. Bunga bitta nafaqat yo'l harakat xavfsiz sohasi deputatlar, balki transport vazirligi institut vakillari, butun jamoatchilik vakillari keng qamrovli yordam berish kerak. Ota-onalar, mahalladan boshlashimiz kerak. Sarim ishtirokchilar, hozir mana omillar haqida gaplashdikda ba'zida ko'ramiz, o'sha ichki yo'llarda, mahallalarda tezlik to'sish uchun aholini o'zi uyini oldida do'nqib qo'yadi. Yoki ba'zida ko'ramiz, kommunal sohasi vakili o'sha kanalizatsiya uchun, sovuq suv uchun yoki elektr uchun kovlab tashlaydi yo'lni-da. Shu kecha kunduz ham guvoh bo'lamiz ba'zida. Bilmaydi, katta tezlikda kelayotgan mashinaning harakatiga bu ta'sir qiladigan holat. Hammamiz rolda yuramiz masalan-da. Yo'q, o'ngqir cho'ngqirga tushib ketadi mashinada. Bu ham bir odamni bir seskantiradigan, bir o'ylantiradigan bir masala, avtoavariyalarga bir sabab bo'ladigan bir omil sifatida ham ko'z oldingizga keltirasiz-da. Buni nazorat qanday ta'minlanadi? Umuman o'zi bu jarayonga qanday bir munosabat bildirish kerak? Mana hozir tezlik haqida gapiryapmiz. Har bitta joyda agar avtomobil yo'llarida qatnov qismlarida o'sha yer osti dan o'taydigan, misol uchun issiq suv, sovuq suv, kommunal usugalar bo'yicha biron bir holat sodir bo'lgan bo'lsa, endi avariyani holatlar sodir bo'lgan bo'lsa, o'sha yerda kovlashdan oldin bizlardagi o'sha hududiy, qaysi hududda bo'lsa, hududiy yo'l harakat xavfsizlik xizmatiga xabar beradi va o'sha tashkilot tomonidan kovlandimi, atrofi xavfsizligi ta'minlanishi shart. Atrofini o'rash kerak. Ma'lum belgi, yo'l belgilari qo'yish kerak oldida, misol uchun o'sha qurilish bo'ladigan bildiruvchi maxsus belgilar bor, o'shalar bilan jihozlab o'sha joyda kovladim, atrofini o'rash kerak va o'sha ishi bitgandan keyin o'sha kovlagan tashkilotning o'zi o'sha joyda asfalt qilib ketish majbur. Ular o'sha narsani qilib ketishga majbur ular, chunki o'sha yerda yo'lda kovlab, o'sha yerda ochdi. Endi ikkinchidan, misol uchun hozir aytayapsiz, mahallalarda, turar joy dahalarida yo'l harakat qoidalari ham belgilab qo'yilgan. Turar joy dahalarida harakat tezligi 20 km soatga tushirilgan. Chunki yerda aholi harakatlanadi. Transport vositasidan ko'p aholi yuradi. Piyoda yuradi, bolalar chiqib qoladi, har xil holat bo'lishi mumkin. Shuning uchun turar joy dahalarida 20 km soat belgilandi. Maktablar, maktabgacha ta'lim muassasalari oldi 30 km soat tezlik bilan belgilandi. Endi o'sha mahallalarda ichida ham sun'iy notekisliklar deyiladi. Sun'iy notekisliklarni ham o'rnatish tartib qoidasi bor. Berda yozib qo'yilgan yo'l harakat qoidalarida o'sha maktablarda, umumta'lim maktablariga yetmasdan 300 metr masofada sun'iy notekisliklar o'rnatilishi kerak va ular o'sha yo'l belgisi bor sun'iy notekislik deb yo'l belgisini o'rnatib, keyin sun'iy notekisliklar o'rnatilishi kerak. Berda to'g'ri, ko'pchilik aholimiz o'z boshimchalik bilan o'rnatib oladi. Berda o'sha o'rnatishdan oldin yana aytayapman, yo'l harakat xavfsizlik xizmati hududiy bo'linmalariga murojaat qilish kerak, kelib turib mutaxassislar o'rganadi. Ha, haqiqatdan shu yerga sun'iy notekislik o'rnatish kerak deb turib ruxsat bergandan keyingina o'rnatilishi kerak. Yuqorida ham qisman to'xtaldik, mana piyodalar bilan bog'liq holat, yo'l transport hodisalarini kelib chiqishiga mana shu tezlikni boshqarishda bevosita piyodalarning harakatini ta'siri masalasida bir chuqurroq ma'lumot bersangiz, Toshkent shahar masalasi solib qo'yilganimiz, hozirgi kunda bevosita o'sha piyodalarning harakat xavfsizligini ta'minlashda ustunlik huquq, ya'ni svetoforlarda ustunlik huquqini piyodalarga berish bilan bog'liq bo'lgan yangi svetoforlar joriy qilingan. Aytaylik, o'sha odamlar ko'payadigan bo'lsa, ma'lum kinopkasini ezadi va piyodalar o'tish ruxsat beruvchi chiroq yonadi, o'tishi mumkin. Lekin yana bitta narsa bor, hozirgi kunda joylarda o'sha piyodalar bilan bog'liq bo'layotgan, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining aksariyat ko'p qismini piyodalarimiz tomonidan yo'l harakat qoidalarini endi bir to'g'ri qabul qilishga mensimagan holatda yoki bo'lmasam tajribasiz holatda ham buzish holatlariga kelyapti. Xohlagan yo'ldan o'tib ketadi. Aytaylik, 10 metr narida piyodalar o'tish joyi bor. O'sha yerdan piyodalar o'tish joyidan o'tsa bo'ladi, lekin yo'q. Bizda qanday bo'ladi? Mana asosan markaziy aytaylik, o'yingohlar oldi olib qoladigan bo'lsangiz yoki bo'lmasam katta-katta o'sha savdo komplekslarida, bozorlar oldi qoladigan bo'lsangiz, ya'ni belgilangan piyodalar o'tish joyidan o'tmaydi, to'g'ridan-to'g'ri harakatlanish amalga oshirilgan joydan kesib o'tadi. Endi albatta bu jarayonda yo'l transport hodisasi sodir etilishiga bu tabiiy holat bo'ladi. Mana shu holatlarda ham bugungi kunda fuqarolarimizni o'sha yo'l harakat madaniyatiga rioya qilinishi ham albatta bugun yo'l transport hodisalarini oldini olishiga ham olib keladi. Prezidentimizni qaroriga asosan 316 sonli qaror bor. 2022-2026 yillarda umummilliy dastur tasdiqlandi va umummilliy dasturda 5 ta banddan iborat bitta bandida aynan
maktabgacha ta'lim muassasalari va umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalari, sinf xonalarini tashkil qilish va maktabgacha ta'lim muassasalarida maydonchalar tashkil qilish topshirig'i berildi. Bu 2026-yilgacha respublikamizdagi 10130 ta maktabda va 9800 dan ortiq maktabgacha ta'lim muassasalarida xuddi shunday maydoncha va sinfxonalar tashkil etish amalga oshirilyapti. 2022-2023 yillarda bu amalga oshirildi. Muhtaram ishtirokchilar, biz ko'rib turgan teletomoshabinlar bu savolni kutayotgandir. Mana ko'chalarda radarlar o'rnatilganda tezlikni qay darajada nazorat qila olyapti radarlar? O'rnatilayotgan maxsus avtomatlashtirilgan foto video qaytish texnika vositalari o'zini oqlamoqda. Sababini aytadigan bo'lsak, 2016-yilda bizada mobil kompleksda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ishlatiladigan 4 ta radarimiz bor edi. O'sha paytda yo'l transport hodisalari tezlik bilan bog'liq 72% tashkil qilgan. Hozirgi kunda Toshkent viloyati hududida 130 ta maxsus avtomatlashtirilgan, ya'ni tezlikni qayd etuvchi vositalarimiz bor. Shu 38%, ya'ni tezlik bilan bog'liq avariyalarni, yo'l transport hodisalarini kamayishiga erishildi. Endi yana bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. Biz mana yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan joyga, voqea joyiga chiqqan vaqtimizda hech qaysi yo'l transport hodisalari radarlar bor joyda bo'lmaydi. Radarlar yo'q joylarda sodir bo'ladi. Endi yana bir narsaga statistika e'tibor berishimiz kerak-da. Aynan Toshkent viloyati, Toshkent shahri bilan boshqa viloyatlarni bog'lovchi hudud hisoblanganligi uchun bizadagi yo'l transport hodisalarining 40%ini boshqa viloyat vakillari sodir etadi. Ya'ni bular nima? Boshqa hududlardan yo'lovchi tashuvchilar yoki bo'lmasa doimiy Toshkent shahriga qatnovchilar aynan radarlar qaysi joyda borligini biladi. O'sha joyda borligini bilib turib, o'sha joyda tezlikni kamaytiradi va qolgan joylarda tezlikni oshiradi. Va natijada tezlikni oshirgan joylarda yo'l transport hodisalari, o'sha boshqa piyodalarni, yo'lni belgilanmagan joydan chiqib qolgan piyodalarni urib ketish holatlari yoki bo'lmasa quvib o'tish qoidalarini buzganda harakat tezligi yuqori bo'lganligi uchun qarama-qarshi yo'nalishga kelayotgan transport vositasi bilan urilish holatlari yuzaga keladi va inson o'limiga sabab bo'ladi. Muhtaram ishtirokchilar, antiradar degan uskuna bor, mana bu hamma biladi bu narsani. Ayniqsa haydovchilar o'rnatib oladi mashinaga-da. Shu orqali siz aytayotganda holatda qayerda radar bo'lsa biladi-da endi radar turganligini, antiradar orqali tezlikni kamaytiradi, o'sha tezlikka keladi chegaraga, keyin yana oshiradi. Umuman antiradardan foydalanish masalasiga bir to'xtalsangiz, bu qonuniymi endi bu narsa, foydalansa bo'ladimi? Inson o'zini o'zi agar xavfsizligini ta'minlamasa, uni birov xavfsizligini ta'minlash qiyin. Inson o'zini mana bizlarda tezlik bilan bog'liq yo'l transport hodisasi deyapmizda, boyadan beri gapiryapmiz. Tezlik bilan bog'liq yo'l transport hodisalari mana o'tgan boshqa misol uchun 19-20 yillarga qaraganda, masalan mana 2023 yilda o'tgan davr mobaynida 26% kamayapti. 70 kilometrdan 60 kilometr soatga tushirdik. Bu mana misol uchun bu yerda ham Toshkent shahrida o'tgan 1 yil davomida yo'l transport hodisalari 34.8% kamaydi. Nukus shahrida 55.5% kamayishiga erishildi. Ya'ni o'sha 70 dan 60 ga tushirganimiz sababi. Chegara haqida aytdik. Tezlikni belgilovchi, chegaralovchi belgilar haqida. Bu adolatlimi qo'yilganligi? Endi haydovchini fikridan kelib chiqib bu savolni beraymanda. Balkim tezlik sal oshirish kerakdir. Masalan, u yerda 100 da yuradigan joyda masalan hech kim yo'qdir, yo'l ravondir masalanda, chegaralangan bir belgi qo'yilgandir. U majburdir tezroq haydashga masalan. Hozir zamonaviy mashinalar ko'payib ketdi. Hozirgi kunda avtomobillarimizni tortish dinamikasi juda yuqori, aerodinamikasi juda yuqori. Yo'llarimizni transport ekspertizasining sifatlari yaxshilanib boryapti. Shu boisdan haydovchilarimiz ko'plari tezlikni oshirib yuborganini o'zligi payqashmayapti-da. Masalan, 100 km soat tezlikda yurganini o'zi yoki 120 km soat tezlikda yurganda, masalan 120 km soat tezlikda yurgan avtomobil agar qo'zg'almas to'siqqa borib urilsa, bu 16 qavatlik uyi tepasidan kirishasidan tomidan tushib ketib yerga urilgan bilan barobar holatda bo'ladi. Zarba kuchi. Zarba kuchi shu darajada bo'ladi-da. Mana shu narsani payqab olish kerak. Ya'ni 100 km soat tezlik bu nihoyatda katta tezlik. Muhtaram ishtirokchilar, yuqorida ham qisman bu haqda to'xtaldi. 2022 yil 11 fevral kuni davlatimiz rahbari huzurida xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlashning ustuvor yo'nalishlarini belgilash bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishida yo'l transport hodisalarini kamaytirish masalasi ko'tarilgandi. Aynan mana shu ko'tarilgan masalalar ijrosi masalasiga to'xtalsak, mana 2 yil bo'lyapti bu voqea bo'lgani, 2 yildan oshyapti-da. Qanday bir chora-tadbirlar ko'rilyapti? Mana xavfsiz va ravon yo'l tamoyili hayotga tatbiq etilyaptimi? Mana yuqorida qisman bo'lsa ham to'xtaldik masalan. Muhtaram prezidentimiz mazkur yig'ilishni o'tkazgandan keyin bugungi kunga qadar 2022 yil o'zida 5 ta prezidentimiz qarori qabul qilindi. Bevosita o'sha xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi ham o'sha jarayonda qabul qilindi.
o'sha dasturga asosan bevosita bugungi kunda Toshkent shahar, Nukus, qolaversa viloyat markazlarida o'sha yangi, misol uchun yo'l belgilarini joriy qilish, hududlarda yo'l belgilarini joriy qilish, umumta'lim maktablarda, maktab muassasalaridagi yo'l belgilarini qaytadan ta'mirlash ishlarini amalga oshirish, qolaversa ekspertiz markazlarini o'sha yo'l harakati xavfsizligi bo'limiga shtat bilan o'tkazib berilishi va joylarda bu bilan bog'liq bo'lgan funksional vazifalar qaytadan ko'rib chiqilganligi. Hamma narsa yuqorida prezidentimizda o'sha 11 fevraldagi yig'ilishda berilgan vazifalardan kelib chiqib. Endi mana shu jarayonda parlamentga ham bevosita vazifa yuklab etilgan, qabul qilinayotgan qonun, qonunosti hujjatlarining ijrosi qay darajada ta'minlanyapti? Mana shu holatlardan ham bugungi kunda parlament joylarda nazorat olib boryapti. Mana yo'l harakati xavfsizligi sohasi bo'yicha aytganik, o'sha bevosita amalga oshirilgan ishlar holati bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbarining axborotini eshitib amalga oshirildi. Muhtaram ishtirokchilar, hozir hamkasblarimiz joylardan tayyorlagan lavha bor. Aynan biz tilga olayotgan mavzuga daxldor ushbu lavhani tomosha qilsak, yana fikrlar almashamiz, yana davom ettiramiz muloqotimizni. Rejissyorimizni iltimos qilamiz, marhamat. Ushbu ko'rib turgan holatlarimiz albatta yo'l transport qoidalariga amal qilmaslik oqibatida yuzaga kelgan. Har yili minglab odamlar yo'l transport hodisalarida halok bo'ladi. Bu nafaqat yurtimizda, balki butun dunyoda eng og'ir muammolardan biriga aylangan. Yo'l transport hodisalari mamlakat iqtisodiyotiga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shu bilan birga inson kapitaliga zarar keltiradi. Mutaxassislar fikriga ko'ra, harakatlanish tezligini tartibga solish orqali yo'llardagi o'lim va jarohatlar sonini qisqartirishga erishish mumkin. Optimal tezlik nafaqat insonlar hayotini saqlab qoladi, balki farovonlikka ham sabab bo'ladi. Harakat tezligini kamaytirish hamda shu yo'llarimizda mobil komplekslar, statsionar radarlar o'rnatish natijasida 2023-yilning 4 oy davomida jami 155 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lsa, shundan 30 tasi o'lim bilan bog'liq, qolgan 125 tasi tan jarohat bilan bog'liq holatlar kuzatilgandi, ya'ni qayd etilgandi. Joriy yilning 4 oy davomida ushbu tahlillar yana ko'rib chiqilganda, 4 oy davomida 130 ta yo'l transport hodisalari qayd etilgan. Shundan 106 tasi tan jarohat bilan bog'liq holatlar, 25 tasi o'lim bilan bog'liq holatlar qayd etildi. Bundan ko'rib turibmizki, bir yil davomida shu tezlikni kamaytirish hamda shu qoida buzarlikni aniqlovchi kameralar o'rnatish natijasida hozirda mana 25 taga yo'l transport hodisalarimiz kamaygan. Shuningdek, shaharlarda eng yuqori tezlikni soatiga 10 kilometrga kamaytirish o'lim holatlarini kamida 15%ga pasayishiga sabab bo'ladi. Tezligiga tushirilishi haydovchilarda bir g'ashigan tekkanday bo'ldi. Oldin tekkan. Endi o'ylab qarasak hech zarar ziyon joyi yo'q ekan. Foydasi borsa borki, boshqa ziyon joyi yo'q. Endi har doim shu tezlikka amal qilib yurasizmi? Amal qilsak o'zimizga foyda. Cho'ntakka foyda, o'zimizga foyda. Xavf-xatarni oldini olinadi-da. Yo'l harakat qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi qarorga asosan Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyatlarning markaziy ko'chalari asosan transport vositalari serqatnov bo'lgan yo'llarda yuqori belgilangan tezligimiz 70 km soatdan 60 km soatga tushirilgan. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad shu avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarini oldini olish, o'lim holatlarini keskin kamaytirishga ko'zlangan maqsad shu. Ya'ni shu tezlikni kamaytirib, ozgina bo'lsa ham yo'l harakat ishtirokchilariga xavfsiz harakatni tashkil etish maqsadida ushbu qaror imzolangan. Avariya o'chog'i deb belgilangan joylarda yangi zamonaviy svetoforlar o'rnatish, ko'chma svetoforlar o'rnatish va shu qoida buzarlikni aniqlovchi eng oxirgi zamonaviy video kameralar orqali yo'l transport hodisalarini oldini olishga juda katta hissa qo'shilmoqda. Xulosa qilib aytganda, yo'l harakati qoidalari hayot xavfsizligi qonunlaridir. Ularga amal qilmaslik og'ir oqibatlarga olib keladi. Qoidalarni buzmaslikning eng birinchi va oddiy yo'li belgilangan tezlikka rioya qilish. Avtomobillar tezligini cheklash shahar piyodalar uchun tamoyilni ta'minlashga xizmat qiladi. Cheklangan tezlik kamroq avariya va kamroq jarohat degani. Biz muhtaram ishtirokchilar, mana ko'rdik lavhadan, haqiqatan ham joylarda tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Bevosita davlat rahbari tomonidan 2022-yilda o'tkazilgan o'sha videoselektor yig'ilishida ham yo'l transport hodisalarini kamaytirish bo'yicha bir qator vazifalar qo'yilgandi. Xavfsiz va ravon yo'l tamoyili asosida o'z navbatida 2022-yil 12-iyulda 316 sonli prezident qarori ham qabul qilindi. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi tasdiqlandi-da. Bu dastur o'z ichiga olgan qanday jihatlar qamrab olindi mana shu masalada da dastur ijrosi qanday ketmoqda hozirgi kunda? Umumiy dasturda 5 ta yo'nalish belgilab berilgan. Birinchi yo'nalish yo'l infratuzilmasi kompleks takomillashtirish, ikkinchi yo'nalish yo'llarda harakatni boshqarish tizimini raqamlashtirish, keyingi yo'nalishimiz jamoat transportini rivojlantirish va raqamlashtirish,
4-chi yo'nalish yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha tashviqot ishlarini kuchaytirish, bolalarga yo'l harakati qoidalarini amaliy ko'rgazmalar tarzida o'rgatishni yo'lga qo'yish va 5-chisi haydovchilarni tayyorlash va qayta tayyorlash tizimini takomillashtirish hamda avtotransport vositalarining texnik holati ustidan nazoratni kuchaytirish yo'nalishi belgilab berilgan. 19.424 dona yangi yo'l belgilari o'rnatilgan. 19.598 dona yaroqsiz holga kelgan yo'l belgilari qaytadan yangilanish ishlari amalga oshirilyapti. Bu yerda raqamlar juda ham ko'p. Bu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti va o'z navbatida raqamlashtirish deyapmiz. Hozir mana Toshkent shahar viloyatimizning boshqa hududlarida chorahalarni raqamlashtirish ishlari ham amalga oshirib kelinmoqda. Parlament vakilining ham fikrini eshitsak, endi ijroiy hokimiyat mana ichki ishlar vazirligi mas'ul idoralari tomonidan mana ko'rilayotgan chora-tadbirlar haqida fikrlar, ma'lumotlar berilyapti. Parlament mana shu dastur, milliy dastur ijrosi bo'yicha vaziyatni bir tahlil qilib boradimi masalan-da? Qanday bir natija xulosalar bor? Bizda bugungi kunda bevosita mana yaqinda deputatlarimiz tomonidan o'rganib, biz bevosita o'sha umummilliy dastur bo'yicha qilinayotgan ishlar va ma'lum bir darajada yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni ilgari surgan holatda Vazirlar Mahkamasiga o'sha parlament so'rovini ham yuborganmiz. Ular bevosita o'rganib chiqib, haqiqatan ham bu sohada qilinayotgan ishlar va qilinishi kerak bo'lgan ishlardan bizga reja qilish qilib belgilangan. Yuqorida mana Azbek aytdi, raqamlantirish bilan bog'liq jarayonda. Albatta, bu raqamlantirish bilan bog'liq jarayonda ishlar amalga oshirilyapti, lekin u bilan bog'liq jarayonda ayrim joylarda bu bilan suskashlikka yoki bo'lmasa ayrim bunga mas'ul bo'lgan vazirliklarni bevosita boshqa bir fikr bilan yondashayotgan holatlari ham yo'q emas. Bu holatlarni bevosita biz o'rganib, mas'ul bo'lgan vazirliklarga mas'uliyatni oshirish bilan bog'liq bo'lgan tahliliy ma'lumotlar ham kiritib boramiz. Qolaversa, bu milliy dasturda har oyda bizda misol uchun o'sha deputatlarimiz joylarga bevosita saylovchilar bilan uchrashib o'ziga chiqargan bo'lsa, birinchi vazifadan bittasi bu narsani ham alohida e'tibor qaratish, ya'ni joylarda qay darajada ishlamaga oshirilyapti. Albatta, ma'lumotlar olamiz, olgan holatlarda bevosita yo'l harakati xavfsizligini bu sohada amalga oshirgan ishlarni doimiy eshitib boramiz biz. Ko'proq e'tibor tortadigan jihati mana avtotransport vositalarining harakatlanadigan yo'llar haqida gapiryapmiz-da. O'z navbatida piyodalar yo'lagi bo'lishi kerak, velo yo'lak bo'lishi kerak. Bir standartlar bormi? Hamma joyda shu narsa nazorat o'rnatilganmi? Masalan, yo'lchilar yo'l qurib ketadi-da. Yo ichki yo'lmi, yo kattaroq trassami masalan-da, ko'proq e'tibor qaratilmaydi. O'sha piyodalar harakati bilan bog'liq masalada o'zgarish bir muammolarga ko'zimiz tushadi-da. Siz aytayotgan masalalar bevosita qonunda o'z aksini topgan, ya'ni yechimini ham belgilab berilgan va bunga mas'ul bo'lgan idoralarga majburiyat ham yuklab berilgan va mana shu majburiyatni bugungi kunda joylarda qay darajada amalga oshirilgani bo'yicha parlament nazoratidan amalga oshirib boryapti. O'tkazilgan o'rganishlar natijasidan kelib chiqib turib, joylarda yangi belgilarni, ya'ni bevosita eski belgilarni o'rnini yangi belgilar bilan almashtirish jarayonlarini infratuzilmasini joylarda aytaylik o'sha birgina o'sha aytaylik asfalt deymiz o'zimizni bosish bilan bog'liq bo'lgan jarayondagi me'yoriy talablarga javob berilmasligi, kelgusida yuqori gabaritli mashinalar yurish natijasida o'sha aytaylik o'nqil cho'qir yo'llar tashkil qilinishi olib kelishi mumkin bo'lgan holatlarda ham bevosita qonun shu tomondan ham inobatga olganligini bugun joylarda mas'ul bo'lgan idoralarni mas'uliyati oshib borayotganini ham ko'rishimiz mumkin. Muhtaram ishtirokchilar, ba'zi bir statistik raqamlarni keltirib o'tmoqchiman. O'rni kelganda bevosita mavzuga daxldor 2023 yilda tezlik bilan bog'liq yo'l transport hodisalari 2022 yilga nisbatan 16.9% ularda vafot etganlar soni 41.3%, jarohat olganlar 19.7% kamaygan. Bu yaxshi raqam endi, albatta kamayotganligi almani suyuntiradi. Xuddi shuningdek 2024 yilning birinchi choragida yo'l transport hodisalari 33.5%, ularda vafot etganlar 12.1%, jarohat olganlar 34.9% kamaygan. Albatta kamayapti, ijobiy ko'rsatkich, lekin sodir ham etilyapti-da yo'l transport hodisalar. Masalan, 2024 yil birinchi choragida 306 odam vafot etgan ekan. Mana birinchi chorak davomida 306 odam yo'l transport hodisasidan vafot etyapti. Borda baribir-da vafot etayotganlar bor. Kamaygan bilan-da buni sababi nimada? Bir tahlil qilib boriladi. Mana tezlikni kamaytirdik, masalan, 70 dan 60 ga tushirayapmiz, 30 ga tushirayapmiz, 40 ga tushirayapmiz, 20 ga tushirayapmiz. Bu sabab nimada yana sodir etilyapti-da yo'l transport hodisasi? Aka, juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Hozir mana raqamlarni keltirib o'tyapmiz, lekin zarda kamayishiga erishilyapti deyapmiz. Boya biz gapim boshida ham aytib o'tdim. Bitta bo'lsa ham yo'l transport hodisasi sodir etilsa yoki jarohat olsa yoki o'lim bilan xoli sodir bo'layotgan bo'lsa, bu bizlar uchun fojia dedim. Endi bitta narsani qaraydigan bo'lsak, demografik ahvolimizga ham qaraydigan bo'lsak, 2020 yilda 34,5 million aholimiz bo'lgan. 2023 yilda 36 million 800 mingta aholimiz bo'ldi. Shu o'rinda transport vositasi soni ham 2020 yilda 3 million 600 mingta bo'ladigan bo'lsa, 2023 yilda 4 million 600 mingta bo'ldi. Bir
million qo'shildi 2 yil, 3 yilda ichida. Lekin haydovchilar soni ham xuddi shunday oshib boryapti. 20-yilda 7 million 100 mingta haydovchi bo'ladigan bo'lsa, 2023-yilga kelib turib 7 million 600 mingta haydovchi bo'ldi. Aholi soni, transport soni oshib boryapti va yo'l transport hodisalari sekin-astalik bilan kamayishiga erishilyapti. Har, misol uchun 100 ming aholiga nisbatan har 10 ming transport vositasiga nisbatan olib qaraydigan bo'lsak, yo'l transport hodisalari mana misol har 10 ming transport vositasiga oladigan bo'lsak, yo'l transport hodisasi 2015-yilda 33.2% bo'ladigan bo'lsa, sekin-sekin 2021-yilda 26.2, 2022-yilda 23.7 va 2023-yilda 21.3% ga sekin kamayishiga erishilyapti. Bu kamaydi deb bizlar xursand bo'lishimiz kerak emas. Yo'l transport hodisasi qachon sodir bo'lyapti? Yo'l transport hodisalari haydovchilarimiz yo'l harakati qoidalariga amal qilmaganligi oqibatida sodir bo'lyapti. Yo'l transport hodisasi obyektiv subyektiv holatga qarab sodir bo'ladi. Bir tarafdan o'shal uchun haydovchilarga qulay sharoit yaratilmaganligi oqibati bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi tarafdan haydovchilarimizni o'zlari yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan tezlikni oshirish oqibatida yoki svetorda belgilangan o'sha chiroqlarga amal qilmasligi oqibatida qarama-qarshi yo'nalishga chiqish oqibatida yoki piyodalarimiz o'zlari uchun belgilangan joydan yo'lni kesib o'tmasdan boshqa joylardan kesib o'tishlarining natijasida yo'l transport hodisalari kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Muhtaram ishtirokchilar, 2024-yil 1-choragida yo'l transport hodisalari tufayli 109 ta kishi vafot etgan ekan. Albatta, soni kamaygan oldingi yillarga nisbatan qiyoslaganda va 239 kishi jarohatlanganda. Olimsiz, masalan, tahlil qilib boriladi bu narsalarda. Endi 3 oy davomida 100 tadan ko'p odam o'lyapti-da, 109 ta. Bu ham endi yuqorida mana ishtirokchimiz aytdi, aziz aka, bitta odam bo'lsa ham qancha qayg'u, masalan, qancha uni hamma qarindoshi bor, oilasi bor, masalan, jamiyat uchun ham fojada, masalan, inson kapitali, inson resursi, masalan, o'sha vafot etayotgan odamda iqtisodiy taraflama yetkazilayotgan zararlar bor-da. Bu tahlil qilib boriladi, buni sabablari, masalan, ilmiy xulosalar kerak, baribir umuman bartaraf etishga harakat qilishimiz kerak-da. Yo'l transport hodisalari bugungi kunda dunyo miqyosida ham mana ta'kidlab o'tildi. Hozirgi kunda, demak, yurak qon tomir kasalliklari, rak kasalliklaridan keyin yo'l transport hodisalarida dunyo miqyosida halok bo'ladiganlar soni 3-chi o'ringa chiqib ketdi. Bu albatta katta fojia. Bu, demak, barcha davlatlar tomonidan, demak, yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida qilinadigan ishlarga qaramasdan, demak, bu dunyo miqyosida baribir sodir etilyapti. Jumladan biz respublikamizda ham bu jarayon sodir etilyapti. Lekin yo'l transport hodisasiga sodir etilishiga juda ko'p omillar ta'sir ko'rsatadi. Muhimlari bu avtomobil, haydovchi, yo'l hamda muhit tizim sifatida qaraladi. Ularni o'zaro bir-biriga mos kelmasligi, qaysi joyda, masalan, haydovchining talabiga yo'l sharoiti yoki, demak, avtomobilni boshqarish tezligi yoki, demak, boshqarish tartibi to'g'ri kelmaydigan joyda yo'l transport hodisasi sodir etiladi. Yoki masalan, amerikalik mashhur olim Donald Drewga savol berishganda, qaynaqa yo'lda yo'l transport hodisasi sodir bo'lmaydi degan savolga, uning javobi, demak, agarda yo'l o'zining holati to'g'risida haydovchiga kerakli ma'lumotlarni o'z vaqtida bersa, bunday yo'lda yo'l transport hodisasi sodir bo'lmaydi degan. Ya'ni, demak, bizga, demak, bugungi kunda mana yuqorida qayd etib o'tildi, yo'llarimizda yo'l belgilari, yo'l belgi chiziqlarini qo'llash orqali haydovchilarga kerakli ma'lumotlarni yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Haydovchilarimiz tomonidan bu narsa qabul qilinolmayapti. Lekin ayrim holatlarda haydovchilarimiz tomonidan yo'l qo'yiladigan xatolik mana shu yo'l transport vaziyatini to'g'ri baholay olmaslik sababida vujudga kelyapti. Bu, demak, nimaga bog'liq? Bu avvalambor haydovchilarning ishonchligiga, ya'ni haydovchilarimizda o'sha madaniyatni yetishmasligi, ya'ni yo'l harakati qoidalariga rioya etish oddiy madaniyatini yetishmasligi, yo'l harakati qoidalariga hurmat bilan yondashish, ularni shu qoida talablariga, demak, rioya etish madaniyatini yetishmasligi asosiy sabab bo'lib qolyapti bugungi. Har birimiz o'zimizni bevosita yo'l harakati bilan bog'liq bo'lgan jarayonda fikrimizni o'zgartirmasak, biz yo'l transport hodisalarini takrorlab kelaveradi. Ya'ni bu sohada biz bilimimizni doim oshirib bormasak, bu sohada bevosita yo'l harakati qoidalariga to'liq rioya qilinishini amalga oshirmaydigan bo'lsak, biz yo'l transport hodisasini kamaytirishga harakat qilishimiz mumkin, lekin ba'zi sodir bo'ladi. O'lim sonini oldini olishimiz mumkin, lekin baribir o'lim soni davom etishi mumkin. Ya'ni inson o'zini o'zgartirsa, keyin biz jamiyatimiz o'zgaradi. Har bir inson o'zidan, uydan, oilasidan boshlash kerak. Yo'ldagi madaniyatni shakllantirib borish kerak. Har doim men bo'ldi, haydovchilik guvohnomam bor deb o'zini farzandlari, ayollari, yaqinlariga u narsani ko'rib befarq loqayt bo'lish kerak emas. Agar kimdir yonida xato qilsa, uni gapirib, unga shu narsani tushuntirish kerak. Yordam kerak bo'lsa, yordam berish kerak. Va u narsa bo'yicha har bitta inson bilish kerakki, jamiyat hamma mana shu yo'l harakat xavfsizligi bo'yicha mas'ul ekanligini his qilib etib borish kerak. Bu narsadan doim bilish kerakki, har bir transport vositasini boshqarayotgan haydovchi ko'cha chiqib ketdimi, eson-omon uyiga borishni unutmaslik kerak. Keyin eskilan bir gap bo'lardi, chorrahaga
sekin kirib tez chiqib ketdi. Bizdagi ayrim holatdagi ham e'tibor ham qoidalarga, svetoforlarga ham qarashmayaptiki, yo'llarimizda mana shu sharoit yaratilmoqda, faqat to'g'ri unumli foydalanish kerak. Hammamiz o'zimizni asrab, yonimizdagi insonni ham asrab, uni hurmat bilan avaylab asrashimiz kerak. Muhtaram ishtirokchilar, mavzu juda ham dolzarbdi. Shunga qaramasdan mana bizni ko'rib turgan teletomoshabinlardan to'xtab savollar kelyapti. Mana tezlikni chegaralash haqida so'z yuritayapmizda. Bu tirbandliklarni ko'payishiga sabab bo'lmaydimi deb savol beryapti. Tezlikni cheklanishi, masalan 70 km/soat tezlikdan 60 km tezlikni cheklanishi transport oqimlarida tirbandlikka olib kelmaydi, chunki tezlik cheklanadi qaysi joyda? Tezlik mana shu chorrahalar orasidagi perigon uchastkada tezlik cheklanadi. Ya'ni bitta, demak, transport vositalari bir xil maromda harakatlansa, bu aksincha tirbandlikni oldini olib, chorrahaga yetib kelish, bir maromda yetib kelishini ta'minlaydi. Tirbandliklar qayerda sodir bo'ladi? Asosan chorrahalarda, svetofor obyektlarida yoki yo'l transport hodisalar sodir etilgan joylarda tirbandlik boshlab beriladi, bu keyinchalik davom etib ketadi. O'shaning uchun, demak, tezlikni cheklanishi hech qanaqangi tirbandlikka ta'sir ko'rsatmaydi. Rahmat, muhtaram ishtirokchilar, biz mana shu yo'l transport vositalari harakati bilan bog'liq o'sha xavfsizlikni ta'minlash, barqarorlik bu yo'nalishdagi eng muhimi optimal tezlik haqida muayyan bir ma'lumot berishga harakat qildik. Albatta, mana shu avtoavariyalarning iqtisodiy tarafi bor. Inson resursi, masalan, avtoavariyadan jarohat oladimi, vafot etadimi, masalan, insonda o'sha jamiyatda bir inson resurs sifatida qaraladi. Albatta, bu noxush voqeadan jamiyat zarar ko'radi. Qancha odamlarga qayg'u olib keladi. Bu hech kim bundan manfaatdor emas. Biz xohlaymiz avtoavariyalar umuman bo'lmasligini. Bo'lmasin mumkin. Mana yuqorida qayta-qayta ta'kidlanyapti. Inson o'zining dunyo qarashini o'zgartirish kerak. Munosabatini o'zgartirish kerak. Yo'lda ketayotganda albatta xavfsizlik qoidalariga rioya qilish kerak. Radar bor ekan, yo'q ekan, shunga qarab harakatlanaman degan bir o'zini aldamchi bir fikrlarga chalg'imaslik kerak o'z navbatida. Bu yo'nalishda mamlakatimiz juda ko'p ishlar qilinyapti. Mana umummilliy dastur qabul qilingani haqida ma'lumot aytdik. Bu yo'nalishda tizimli ishlar ketyapti. Yutuqlarimiz ko'p, o'z navbatida qilinishi lozim bo'lgan masalalar ham bor. Albatta bu ishlar amalga oshadi, chunki harakatimiz maqsadimiz shuda. Shunga intilinyapti, tegishli choralar ko'riladi bu bo'yicha. Yo'l harakati qoidalari inson hayoti xavfsizligining muhim kafolati. Haydovchimi yoki piyoda, albatta bu qoidalarni yaxshi o'zlashtirib, unga qat'iy rioya qilish lozim. Bu orqali aziz hayotini xavf ostiga qo'ymaydi, o'zini asraydi. Ayniqsa avtotransport vositalarini boshqarayotgan haydovchilarimiz tezlikka rioya qilish kerak. Uni belgilangan me'yorda cheklash noxush avtoavariyalarni oldini oladi. Bu yo'nalishda hali qilinish kerak bo'lgan masalalar ham bor. Soha mutasaddilari qolaversa, yo'l harakati ishtirokchilari bo'lgan haydovchilar va piyodalar zimmasida katta mas'uliyat bor, buni unutmaslik kerak. Yo'l transport hodisalaridan o'zimizni asraylik. Biz navbatdagi dasturlarimiz va shu mavzudagi muloqotlarimizni davom ettiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat ishtirokchilar.